Men aslo to'yingga rozi emasman. Dadam. Buni hammasining orqasida dadamning qo'li bor. U Sherzod akamni boshidan yoqtirmagan, to'yimizga ham qarshi bo'lgan. Bu odam bu yerda nima qilyapti? Dadamda nima ishi bor? Assalomu alaykum, kichik xonim. Sizni ko'rganimdan xursand. Dadam qayerdalar? Xo'jayin o'z xonasida. Dada, Sherzod akamni qabri yo'qolishida sizning qo'lingiz bormi? Rostini ayting. Yo'q, bu nima deganing qizim? Men unaqa qabih inson emasman. Axir siz hech qachon Sherzod akamni yoqtirmagansiz. To'yimizga ham qarshilik qilgansiz. To'g'ri, men qarshi bo'lganman. Lekin sen mening qizimsan. Men senga ozor bera olmayman. Siz har doim kambag'al deb turmushimizga qarshi bo'lgansiz. Bu yerda sen o'ylaganingdan ham jiddiyroq narsalar bor, qizim.